49 yaşımda o'qishga kirdim. Toki tiriyakan biz har doim izlanishda, har doim orzuyingizdan kechmasligingiz kerak. Bolani dunyoga faqat keltiribgina qo'ymaymiz-ku, ularning kelajagini ham o'ylashimiz kerak. Uning uchun onaning o'zida baza bo'lish kerak-da. Asosiy katta maqsadlarim bor haligacha, masalan, hali xudo biladi necha yil kim yashaydi, lekin yashagan davrni mazmunli, chiroyli qilib qoldirib ham ketish kerak, yashab ham o'tish kerak shu davrlarda. Alloh bergan tug'ma iste'dod bo'lsa ham, uning ustida ishlamasiz qolib keturasiz, o'tiraverasiz shu joyda. Hech bo'lmaganda ayol zoti bolalari uchun ham o'zini o'zgartirishga majbur. Allohga shukr, qaynana bo'ldim, o'qishga ham kirdim. Siz bitta o'sha og'ir sharoitda millioner ham yashadi, milliarder ham yashadi, a bo'lmish ham o'sha joydan chiqdi. Demak, bu odam o'ziga bog'liq. O'zingiz shu sharoitdan qanaqa bo'lib yashamoqchisiz? Haqiqat qaysi tarafga ketmoqchisiz? Uni o'zingiz belgilaysiz. O'zingiz qanaqa qilib yashamoqchisiz, shuni yarating, shunga harakat qilinglar. Bolaligimdan shu orzularim jurnalist bo'lish edi. Jurnalistikaga juda ham qiziqqanman, she'rli mashq qilardim. Shu yoshga kirganimga qadar hech qachon ichimdagi jurnalist bo'lish orzusi hech qachon meni tark etmagan. 49 yoshimda o'qishga kirdim. Bu meni bolalikdagi orzuyim edi. Shu paytgacha turmushga chiqishimdan oldin harakat qilganman. Gazetada maqollarim chiqardi, she'rlarim chiqardi. Ular uchun tanga pul to'lanardi. Shularni olib kelganman. Haqiqatdan keldim. Oldim shoirlar uchrashuviga qatnashdim. Juda ham ichimda yonardi-da, bu olov bor edi. Keyin o'qishga harakat qildim, o'qishga kira olmadim, to'g'risi ochig'i. Juda ham yig'lab kelganman. Kitoblarni olib o'tirib o'qirdim, she'rlarni juda ham yaxshi ko'rardim. Ayniqsa men bu tushunarli qilib yoziladigan oddiy tildagi she'rlar ko'p yoqardi-da menga. O'zim ham xuddi shunaqa qilib she'r mashq qilardim, maqolalarni ham. Keyin Muhammad Yusuf she'rlari juda ham yaxshi ko'rgan, Erkin Vohidov she'rlari bilan mashq kelganman o'qib. Kira olmaganim sababi o'sha kira olmadim, balim yetmadi. Haqiqatan biz paytda endi test boshlangan paytlar edi. Qachondir baribir xudo xolasa kiraman men ham derdim. Chunki toki tiriyakan biz har doim izlanishda, har doim orzuyingizdan kechmasligingiz kerak. Bo'ysunishingiz, taslim bo'lmasligingiz kerak demoqchimanki, Alloh bizani mana bu dunyoga har bir insonni bejizga jo'natmagan. Chunki u yerdan va'da berib kelinar ekanda, har bir inson va'da berib kelinar ekanki, oilangiz uchun, bolalaringiz uchun ayolmisiz, javobgarsiz baribir. Siz bizni masalan bolani dunyoga faqat keltiribgina qo'ymaymiz-ku, ularning kelajagini ham o'ylashimiz kerak. Uning uchun onaning o'zida baza bo'lish kerak-da. Onaning o'zida bilim bazasi, tajriba bazalari, ko'p narsani hunar bazalari bo'lish kerak. Odam onaning o'zida, onadan bolaga o'tadi bu narsalar. Shuning uchun men bitta narsa meni ko'p qo'rqitardiki, agar o'zim bilimsiz bo'lsam, o'zimda tajriba bo'lmasa bolalarga qanaqa beraman? O'zim hech bo'lmasa o'zim bolalarimga qanaqa bilim beraman? Ularni qanday tarbiyalayman? Chunki ularning kelajagi ga bizani misol uchun erishmagan narsalarni soya solish kerak emas-da. Ular bizadan aytadi-ku, ertangi kechagi kuningizdan bugungi kuningizga ertangingiz undan yaxshi bo'lish kerak. Farzandlarimni o'qitdim, chunki men o'zim erisha olmagan narsalarga bolalarim erishishini xohladim birinchi navbatda. Lekin bar qachondir o'zim kirishimga hech qachon umidim uzmaganman. Bilardim, ishonardim. Men Allohga ishonaman. Eng kuchli hech qachon boshimga qanaqa kun kelishidan qat'iy nazar, oldinga harakat qilishim kerak, yaxshi bo'lishim kerak. Chunki bolalarim uchun men qayg'uli yoki nimagadir erishmagan holda ko'rinmasligim kerak deb o'zimga o'zim shuni so'z berardim. Keyin mana hozir oson bo'lib ketdi-da. Masalan, juda ham ko'p mana tarmoq, internet deymiz-a, mana internet tarmoqidan ham har xil yo'lda foydalanish mumkin. Bir xil sharoitdan har xil, masalan, o'zingizga dars olishingiz mumkin. Men masalan internetdan yaxshi tarafga foydalanaman. I bolalarga ham xuddi shuni aytaman. Bolalarimni men o'sha kira olmagan institutga kirishiga yoshligidan men ularga tushuntirib bordim. O'qishing kerak. Inson shunaqa murakkab mavjudotki, hamma narsa qila olar ekan. Faqat siz xohlasangiz bo'ldi. Siz xohlasangiz bo'ldi. O'zingizda ozgina uyqudan ketish kerak, ozgina bo'lsa ham uyqudan ketish kerak. Bir narsalardan tiyib turib, ichingizda yonayotgan olovni
ko'rasiz, ana analiz qilamiz, foydasi qanchalik tiyadi atrofingizga. Men masalan pul borasida hech qanaqa ishi boshlamaganman. Pul kelish uchun deb o'ylamaganman. Faqat shu kimgadir kimmidir yumushini yengil qilsa, kimgadir asqotsiz shu narsalar. Masalan, yasagan narsalarimdan ham kimgadir bunda ko'rganda bahri dil ochilib nimadir o'stiradi, gul ekadimi yoki chizgan narsalar o'zam biroq ko'rganda bir ranglaridan yayrash kerak. O'sha ham bitta kulga ham savob bo'ladi deyishadi-yu, shunga o'xshab qilgan ishlarimizdan faqat xalq el xursand bo'lish kerak. Keyin asosiy katta maqsadlarim bor haligacha, masalan, hali xudo biladi necha yil kim yashaydi, lekin yashagan davrni mazmunli, chiroyli qilib qoldirib ham ketish kerak, yashab ham o'tish kerak shu davrlarda. Nimalagadir ulgurmay qolmay, yana buni qiling, yana buni qiling deb ana qilasiz. Shunaqa ishingiz bo'lishi kerak, ishi odam o'zini ichin topib olish kerakki, shu qilayotgan ishingizdan siz zavqlanishingiz kerak. Sizga yoqsa, siz o'sha ishlar ishdan maza qilsangiz, yana nima ham ishingiz unar ekan. Ham anaqa kech mana masalan kechasi yotayotganda ham shu ishimni nimandir men bitirib qo'ymaguncha ko'nglim tinchimaydi. Shu ishim bitirib chiroyli qo'ynim joyiga tushgandagina yotaman, to'g'risi. Uxlab olishni qiziqtirmaydi. Masalan, kechqurun mana yotib, ertalab tezroq bo'lishini kutamanman. Chunki ertalab tezroq bo'lsa-ki, shu ishimni yana davom ettirsam, yana yangi bir narsalar yaratsam, qilsam deyman-da. Sog'lig'ingizni ham tiklaydi, zavq beradi. Ayrimlarda shunaqa borki, mana qila olmayman. Mana qo'limdan kelmaydi, yo'q menga emas, yo'q bu tug'ma. To'g'ri tug'ma ham bo'lishi mumkin, lekin ko'proq narsa harakatingizga bog'liq. Alloh bergan tug'ma iste'dod bo'lsa ham, uni ustida ishlamasangiz qolib ketaverasiz, o'tiraverasiz shu joyda. Masalan, Alloh faqat bitta ishora bilan sizni ichingizga o'sha narsani beradimi? Sen shundan yo'nalishdan yaxshi ketyapsan, mana shu yo'nalish senga deydigan belgini bergan bo'lsa, uni ustida ishlash kerak, chunki ko'pchilik bor ayollar men juda ko'p ayollarni eshitaman, keyin anaqa-da, ularni fikrini inson o'zini o'zi o'zgartirish kerak. Bitta narsa, bularga o'zida o'zini o'zi o'zgartirib, ozgina qiyinchilikni yengib o'tib, masalan, qilishim kerak yo'q, faqat oldinga intilishim kerak. Bolalar hech bo'lmaganda ayol zoti bolalari uchun ham o'zini o'zgartirishga majbur. Chunki shaxs o'zini o'zgartirmasa, uni hech kim o'zgartira olmaydi. Men ularga yetta hech bo'lmaganda bolalaringiz uchun o'zingizni o'zgartiring, o'tirib qolmang. Menga yoqmaydiki, bir xil ayollar bor, shunaqa borsiz, oddiy sharoitini qilib bersangiz ham qilgisi kelmaydi. Shunaqalar bor, lekin bunaqa inson ayoldan mana shu farzandlarga ko'p miqdorda ayollardan o'tar ekanmi? Hech bo'lmaganda ayollar baribir bilimini, tajribasini beradigan narsasini o'zining ustida ishlab ko'paytirish kerak-da. Hammada har xil narsa berilgan, kimgadir rang bo'yicha berilgan, kim masalanda tasviriy san'at bo'yicha kimdir she'r yozadi, kimdir hech qanaqa ma'nimcha xudoim hech kimga bir iste'dod bermasdan qolmagan, faqat uni o'zi yo'q endi bo'lganim shu, umrim o'tdi, vaqtim o'tdi deish kerak emas. Hech qachon vaqt kechmas, toki o'lginingizcha xohlagan yaxshi ishingizni qilib qolishingiz mumkin. Harakat qilib. Uchta bolam bor, Xudoga shukr, lekin qizim bilan o'g'lim kattalari bo'lgani uchun men birinchi navbatda shu ularni, men o'zim institutga kira olmagandan keyin ularni navbati keldimi? Keyin ularga kirishiga men harakat qildim, o'zimda bor kuch sarfladim, vaqtimni kerak bo'lsa o'sha repetitorlarga pul ham berdim, maktabidan tashqari. Buni o'qishni bitirib olgandan keyin, lekin buni institutga kirdi, havasim keldi, o'zim ham kirgim kelib ketdi. O'g'lim bitirdi, mana qizim bitirdi. Endi men o'zimni davrim keldi bo'yladim. Allohga shukr, mana haqiqatdan mana prezidentimizning nimalari bilan sabab bo'ldilar mani orzuyimiz ushalishiga. Chunki men shunaqa bir xayollaringizni, niyatingizni yaxshi qiling deydi-yu. O'sha niyatimni yaxshi qilganim uchundir balki men institutga bu yil birinchi kursga kirganim. Men shunaqa bir kun orzu qilgan edimki, ey Alloh, shunaqa davr bir bo'lsa-ki, imtihonsiz kirsak shu institutga, men xohlamanku derdim. Men shu institutga kirish xohlayman, nimalardir qilish xohlayman, lekin imtihondan o'ta olmadim. Ikki marta shu imtihondan o'ta olmaganim, men endi meditsinani bitirganman, to'g'ri. Ko'ynim chiqmaydi undan. Chunki meni asl Alloh bergan iste'dodim shu jurnalistga bo'lish, chizish
biroq boshqalar ko'rmagan tabiatlarni boshqalarga ko'rsatish. Masalan, boshqa joydagi tabiat boshqa. Shu narsalarni ulashish edi-da. Shuning uchun men shu orzuim Allohga shukr, shu davrga kelib ushalganiga shukr qilaman. Uni hech qanaqa kechi yo'q. Xudo xolasa bitirganimdan keyin o'sha institutda qolib yana ham katta arxitektorlar chizma bo'yicha buyuk insonlarni chiqarish niyatim bor. O'zim erishmoqchi bo'lgan orzularimda meni xohlagan kasbimga qiziqayotganlarni yuqorisiga olib chiqish uchun qo'limdan kelgan harakat qilmoqchiman. O'tgan yili Allohga shukr qaynana bo'ldim. Menga bu juda ham quvonchli. Vaqt kelib o'g'limni uylantirish niyatlarim bo'lgan yoshligimda Allohga shukr qaynana bo'ldim, o'qishga ham kirdim. Kelinim ham Xudoga shukr studentga. O'qiydilar, ular ham psixologiyada ayol inson qatta yashashdan qat'iy nazar qishloqda yashaydimi, shaharda yashaydimi, qatta bo'lishdan qat'iy nazar o'zini ustida ishlashdan to'xtamasligi kerak. Bir xil ayollar ko'plari latta putaga zeb zinatlarga qiziqishadi. U muhim emas hayotda. Ularni nimasi katta roli yo'q, chunki faqat bilim, oldinga qarab intilish, kunis kechigidan bugun yaxshi bo'lish kerak degan fikr bilan yashash kerak inson. Ko'pchilik ayollar 50ga kirmasdan, 50ga kirgandan keyin ham bo'ldi. Qaridim, endi men o'tirib qaynana bo'lishim kerak, mana shu buyruq berishim kerak degan noto'g'ri fikrlarni yurg'izishadi. Yoki bo'lmasam institutga o'qishga kirish u yerda tursin, uydagi ishlarni ham qarilikka bo'yniliga olib olishadi, o'tirib olishadi. Xuddi qo'lidan hech narsa kelmaydigandek, qaytanga odam o'zim qilishim kerak, mustaqil bo'lishim kerak, sog'lom yurishi uchun ham qilish kerak harakatni. Endi kelin oldim, bu xo'jayinchilik qanaqadir ustunlik maqomini olib olishadi. Bu narsa noto'g'ri deb o'ylayman, chunki o'zingiz harakat qilib, qimirlab yursangiz, o'zingiz shug'ullanadigan narsalaringiz bo'lsa, hayotingiz mazmunli ham o'tadi. Keyin bu mayor mayda chuda narsalarga aralashmaysiz ham. Yo'l-yo'lakay o'sha yoshlarni yo'lga solib ketishda, ularning ishlarini yana ham rivojlantirishga katta hissa qo'shishimiz mumkin, qachonki o'zimizni yaxshi shug'ullanadigan, to'g'ri yo'lga boshlab ketadigan o'zimizni ishimizda bo'lsa. Masalan, o'zimga ham shu yoshda o'qishga kirib nima zaril kulganlar ham bo'ldi. Shu yoshda kiribdilar, endi hozir siz bitirib pensiyaga chiqasmi to'g'ri deyishdi. Pensiyaga chiqamanmi? Buni buyog'i qattan bilasizmi, necha yil yashashimni dedim. Men xudo xolisi 90 yoshdan oshgunimcha men xalqqa o'zimda imonda endi boshlandi dedim. Menda hammasi iqtidorlarim, hamma bilimlarim, qaytanga hayot tajribalarim endi boshlandi mani. Endi men xudo xolisi ko'p bilim olib, o'qishlarni bitirib shu kulliyalarni xudo xolisi men ham shu ishni qilsam bo'lar ekan deydigan fikrga olib kelib qo'ymoqchiman. Turmush o'rtog'ingiz oldidagi anaqa ham mas'uliyat katta, shuncha ayollarga ko'p narsa yuklatilgan. Buni a'lo darajada bajarib o'tishimiz kerak. Malika bo'lishingiz kerak, uy bekasi bo'lishingiz kerak, ona bo'lishingiz kerak, mehribon sal qattiq qo'lroq davringiz keladi. O'qituvchi ham bo'lishingiz kerak, masalan, davlatni ehtiyojlari yoki davlatga kerakli o'rningiz o'tda ham yo'qolib qolish kerak emas jamiyatda. Mahalla uchun ham mana shuncha yil men ham salkam yarim asr yashab qo'ygan bo'lsam, mahallada ham katta o'rni bo'lar ekan insonning. Mahalladoshlaringizga ham sizni ko'p narsalardan dars olishadi. Masalan, menga mana shu kelin olgandan keyin ham qiziqishadi endi. Qanaqa, u juda ham zo'r deyman, Xudoga shukr. Tilla deyman. Bizda shunaqa narsa bo'ldiki, buni ham bir aytib o'tib ketmoqchiman. Biz balki bu ham baribir boshqalarga ham dars bo'ladi deb o'ylayman, foydasi tegadi. Chunki biz mana mana shu kelin olganda ham hammamiz oldingi xarakterimizdan yaxshi tarafga yana ham o'zgartirdik. Bir xillar masalan o'zini battarroq jahldor yoki bir zolimroq ko'rsatmoqchi bo'lib kelinni qo'lga olish uchun bunaqa narsa qilishlik kerak emas. Yo'lga tushirish uchun mani yo'limga tushsam unaqa deb o'ylamayman. O'zingizdaki siz bolam deb qabul qilsangiz, xarakteringiz oldin yomonroq bo'lsa ham keyin yaxshiroq qilishga majbur biz. Chunki siz u bironi bolasi uyga kelganingizdan keyin sizni bilmaydi hali qanaqa xarakterlingiz, u ham bironi bolasi, qanaqa qilib yashab yaxshi niyat bilan kelgan. Uni bolangiz deb qabul qilsangizgina u sizni ona deb qabul qiladi bo'ylayman.
Çünkü siz bir mehr vermesiniz, qanaqa qilib u ochilsin, qanaqa qilib u kirishib ketsin uyga. Uni bemalol harakat qilish uchun, yaxshi bir ishlaringizni bajarib, sizga yaxshi gapirish uchun uni bironi bolasini, kelgan bolani, qizni ham o'ldirib qo'ymaslik kerak. Uni mana qalbidagi nishonasini, yaxshilik nimasini so'ndirib qo'yish kerak emas. Bu qurbaqani rasa yaxshi ko'rib o'zim mehr bilan yasadim. Bular tabiiy toshdan yasalgan. Maqsad yashashim ham yetib o'tdi. Chunki qurbaqalar ham jonli narsa. Men ularga ham rahmim keladi. Chunki qurbaqalarni ham chiroyli qilib ko'rsatgim keldi. Tabiatni shunaqa go'zalligini ochib berish bizani qo'limizda. Alloh bergan chiroyli tabiatni qadriga yetishda har bir mahluqotini, har bir zarrani hayotimizda katta roli borligini aytib o'tish, ko'rsatish maqsadida men bu qurbaqalarni oilasini yasaganman. Bular bu malika qurbaqa, chiroyli qilib ko'rsatish kerak bularni. Chunki buni ichiga kirib, ularga mehr bilan e'tibor ko'p berilmaydi. Chunki vay qurbaqa jirkaniladi, unaqa narsa emas. Bularni ham o'zining hayoti bor, o'zini shohi bor, malikasi bor, boyligi bor, taxti bor bularni ham. Shuni men ko'ra olganim uchun men bu qurbaqalarni oilasini yasadim. Oldida mana bu malika qurbaqa, oldida bir ikkita xizmatchilari bor. Buvasi buni shoh bo'lgan buni, buvasi bundan ertaga qahramon ham to'qib ketsangiz bo'ladi. Shuning uchun bitta narsangiz ijodingiz qo'shilib ketaveradi. Shuning uchun odam shug'ullanaverish kerak. Nimadir o'ylasangiz, uni ketidan yana boshqa ketiga tortib ketaveradigan ijodlar kelaveradi. Shu yerda bu qurbaqani toshlardan, bu toshda ham masalan oyog'ini, boshiga mosini topasiz. Bo'yamasligi ham mumkin edi. Endi bo'yalganlarim bor, bo'yalmaganlarim. Chunki bularni bo'yasangiz, bunda qaraganingizda tezroq yetib boradi. Men shuning uchun bularni bo'yab chiroyli qilib, qurbaqa ham Alloh yaratgan bu ham bitta mo'jizasi deb, bularni chiroyli qilib oilaviy qurbaqalar yasaganman. To'g'risi yasaganman. Shuning uchun yana temirli ishlarim, armaturali ishlarim ham juda ko'p. Men burgutlarni yasaganimda ham laylaylar bor, turna yasadim. Men turnani juda ham yaxshi ko'raman. Men o'zi kik yasadim, o'zi qish bo'lmasdan oldin men bir 2 oy oldin noyabrlarda shu dedim, yangi yillarga dedim, kelinga yetdim, qizimga yetdim. Chidi qo'lingizdan keladiki, shu bir kik yasaylik dedim. O'zi rasxod mana mablag' ketgan mablag'i bilan o'sha nima ketgan mablag'larni hisoblaylikda unaqa anaqa qilmasdan sotaylik. O'z-o'ziga ham zarar bo'lmasin, olgan odamga ham orinmaydigan narx qilib chiroyli qilaylik ham ko'chalarni yoritishda svetli o'rnatib chiroyli qilib yasaylikki ham xalqqa o'zi qancha ko'p yasolasangiz shuncha odamga foydasi tegadigan qilib. Chunki baribir shu o'rizorda ko'rdim, keyin shuni men yasab уже o'zimga men anaqa qilib olganimdan keyin u yerda ko'rdim men. Qarasam u yerda kik sotilyapti. Mendan oldin o'ylab уже chiqazib olib kelib bo'lganlar bor ekan. Narxini so'rasam shu bir metr chadi, bir metrligi 650 ming dedi. Bir metr ham chiqmasdi, 650 ming dedi, svetlari o'rnatilgan. Keyin men uni o'zim uyda yasaganimga solishtirdim-da, rasi yasaganimni rasxotini hisobladim. Hech qancha chiqmaydi-da, bundoq qarasangiz. To'g'ri, mehnatingiz ozgina nima qilish mumkin, lekin hech qancha chiqmaydi. Keyin men uni o'zim o'yladimki, shuni biz o'zimiz yasab, o'zimiz ko'paytirsak, shu narsani ko'paytirsak-da, bayramlarda barib kerak ekan ko'chalarni chiroyli qilishda. Keyin unga sveta muzikalar o'rnatdim, o'zim qildim. Shularni qilsak qaytanga undan ham chiroyli qilib, zo'r qilib, mustahkam qilib yetkazib bera olishingiz mumkin ekan. Shuni o'z-o'z ishlasak degan g'oya keldi-da menga. O'zim qishda bir qo'limdan kelgancha bir 10 ta 15 ta yasadim shu narsalardan. Keyin yaxshi mana prezidentimizdan aytgan nimalari bilan yasatildi-ku, endi joylarga shunaqa nimalar berildi. Chiroyli qilish bayramlarda o'sha joylarni bezash. Bezash ishlarida kiklarimdan olib ketishdi masalan. Yaxshi bo'lardi shu o'zimizni yashayotgan joyimda qani edi menga bir mablag' masalasida ozgina o'zimda qiyinchilik bor. Qo'limdan kelgancha olib qilyapman, lekin bir joy olib ochsam deyman, shu joy ochsam dey, shu o'quvchilarga, qiziquvchilarga shu narsalarni o'rgatsam, yangi g'oyalar kelaveradi. Ustozdan shogird o'zar deganidek,
ularga o'rgatgan narsangiz o'ziga ko'proq bo'lib qaytadi. Shuning uchun men bir joyla ochsam-da, mablag' jihatdan ozgina qiyinchilik menda bo'lyapti. Men murojaat qildim, o'zimiz yangi yo'l, hozir yangi yo'lga ko'chib kelganimizga mana bir 5 yil bo'lgan bo'lsa, shu yerda ishlarim o'sha joy, o'sha yerda qilyapman, lekin hokimiyat nimasiga yozdim. U yoshlar bilan shug'ullanadigan qizlar bilan gaplashdik. Shu noyabrlarda bo'lib qoladi deyishdi. Hozir men yangi yil o'tgandan beri hozir jimjit. Men so'radim, ulardan so'rab murojaat qildim, lekin bilmasam aytibman bo'lib qolar degan ish bilan hozir bu narsa cho'zilib kelyapti-da. Men o'sha joyni tezroq ochsam, ozgina bizga yordam bo'lsa edi. Shu qizim bilan shu joydan bir ochsam-da, shu o'quvchilar juda ham ko'p xalq, yoshlar qiziqyapti. Arxitektor bo'lmoqchilar bor. Arxitektorlikka masalan qiziqishyapti, dizaynerlikka. O'sha o'quv joyini ochsam-da, kim nimaga qiziqsa, san'at bo'yicha bor bilimimizni berib, o'sha yerda bir yosh avlodni yuqoriga olib chiqish darajasidagi bo'lgan hamma ishlarni qo'ldan kelgancha, men o'zim qo'limdan kelgancha qilsam, ular tomonidan ham yordam bo'lsa, rosa yaxshi ish bo'lardi. Har bir yasayotgan narsamni tarixini, kelib chiqishini, bu nimaligini yaxshilab o'rganib olaman. Masalan, buni yasayotganimda ham o'sha daraxtni, o'rmondagi bir daraxt, unda o'sadigan zaxdan chiqadigan moxlar, lichayniklar, shu o'simlik shotga daraxtda o'sayotganini tasvirlab turib, keyin u daraxtlardan zaxdan chiqadigan qo'ziqorilarni qo'shib ketdim bu yerda. Qo'ziqorilar bu ham Tibet tabobatida yaxshi foydalaniladigan ham foydali bu o'simlik. Shu bu daraxtda o'sadiganini bir joyga jamlab turib, shuni ichini o'ygan holda guleka degan idish qilganday qilib tasvir shunda tushirildi. Chunki har birini yasayotgan narsamni, har birini o'zini bir mavzusi bor, ma'nosi bor. Masalan, buni shuna qilib yasagan bo'lsam, qurbaqani o'zini bir oilasi, oilaviy qurbaqalarni yasadim. Bu dutorchi qizlarni yasashdan maqsad o'zimizni milliy dutorchi qizlar ansambli ham bo'lardi. O'shanda ikkita chalg'uvchi oldinga chiqib dutor chalib o'tirishardi. Bu endi asrlar davomida bizda yashab keladigan asbob. Shuning uchun bu dutorchi qizlarni ham ko'rganda, kim ko'rishdan qat'iy nazar, qaysi millat, qaysi bir davlat ko'radimi, kim ko'rishdan qat'iy nazar, bu O'zbekiston deyishi uchun ham to'plari bilan bularni dutorni anaqasini qo'liga tutqizib chalayotgan tasvirni qilishga harakat qildim. Inson bir xil sharoitdan qiyinchilik bo'ladimi, yengil sharoit bo'ladimi, faqat yaxshi narsani yaxshi ko'z bilan qaralaydigan bo'lish kerak. Kelajakda o'zini misol uchun o'sha bolalarni ham o'zini ham yaxshi tarafga undaydigan yo'lini tanlash kerak. Masalan, kimlardir qiyinchiliklardan hayot meni shu ahvolga soldi. Hayot soniydi, inson o'zini o'z sob qo'yadi shu narsaga. Chunki qiyinchiliklardan ham o'zingizga yaxshi dars chiqarishingiz mumkin. Qalbingizda shu narsaga kurash bo'lish kerak. Masalan, o'zimda ham balampas qiyinchilik davrlar bo'lgan. Shuni faqat yaxshi tarafga, yo'q, mana shu qiyinchilikdan shunaqa battar bo'lmasligi uchun oldinga harakat qilib shundan chiqib ketish yo'lini topish kerak. Bitta misol bordi, shu misolni shu yerda o'tib ketmoqchiman. Bitta aka-uka bo'lgan ekan, men shu tushuntirishimga yana aniqroq bo'ladi. Shu aka-uka bo'lgan ekanki, bir insonni intervyu olishibdi-da. Sizni bu muvaffaqiyatlarga erishishingizda, milliarder bo'lib ketishingizda nima sababchi? Nima sababchi? Qanday bu yutuqlarga erishdingiz deyishganda aytgan ekanlar. Meni ota-ona, otam alkash bo'lgan, onam o'sha fohisha bo'lgan. Mana mashu uchun men shunaqa sharoitda qolib ketmaslik uchun men o'zim harakat qildim, intildim degan. Shuning uchun men shunaqa sharoit, shunaqa insonlar atrofimda bo'lmasligi, bolalarimga ta'siri bo'lmasligi uchun men shu yutuqlarga o'zimni kuchim bilan yaxshi tarafga qarab o'sdim, intildim, shundan chiqib ketdim degan ekan. Keyin ko'chada bitta bo'mish yotgan, uysiz bir inson yotgandi. U insondan so'rashgan ekan. Siz nimaga bu ahvolga tushdingiz? Bu ahvolga tushdingiz, buna qilib
uysiz buna xor bo'lib yotibsiz deganda, meni otam alkash, onam fohisha bo'lgan degan ekan. O'sha sharoit meni shu ahvolga tushirdi degan ekan. Buni keyin tegiga surishtirib ana qilsa, bu egzif farzand bo'lgan ekan. Bitta sharoitda ikki xil tarafga ketgan bu ikkita inson. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, siz bitta o'sha og'ir sharoitda millioner ham yashadi, milliarder ham yashadi. Bo'lmish ham o'sha joydan chiqdi. Demak, bu odam o'ziga bog'liq. O'zingiz shu sharoitdan qanaqa bo'lib yashamoqchisiz, qaysi tarafga ketmoqchisiz, uni o'zingiz belgilaysiz. Hech qachon atrofingizdagilarni aybdor qilish kerak emas. Inson ota-onani ham hech qachon aybdor qilish kerak emas. Ota-ona bizni dunyoga keltirdi, o'stirib, oqib, oqtarib qo'ydi. Bu miya hammani fikri o'zida. Shuning uchun inson qanday yashamoqchiligingiz o'zingiz belgilaysiz. O'zingiz qanaqa qilib yashamoqchisiz, shuni yarating, shunga harakat qiling.